Chet perdelka, ana aytganim, stollarda turuvchi so'rayoldim. Sepda mana to'g'rilab qo'yilindi, pirimichka brigomda berilindi dozaga, keyin binoga shuni berib yubordi. Undan tashqari elektromobilni ham baland fazadan olganmiz. Hozirgi kirayotgan to'ki 223, agar o'ynaydigan bo'lsa, stabilizator ustunovkalarini qilib beramiz. 2 polsli avtomat, 2 polsli avtomatdan keyin o'zodan keyin renabrijeniyadan keyin to'g'ri chiqib zaryachaga kiryapti. Nolu katta shit qo'ymoqchi bo'lib qo'yib termant yo'qdik, keyin bo'lmadi. Shuning uchun mashina o'zini ustunovka qilib berdim. Mana eski teshiklardan harakat qilib yopib. Bundan bag'i ponneri perdelka, bu faqat elektromobil o'ziga. Belgilanishlarda o'chirilganda ham nima o'chmaydi, podsvetka o'chmaydi. Podsvetkaga alohida avtomat qo'yib, sensorlar bilan chiroqli ustunovka qilib berganmiz. Iloji boricha bekitishga harakat qildik.